Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsizni kuzatib borayotganlar. Hozir sizlarga yangi bitgan haytek uyimizni videosini qilib beraman. Bu joyimiz Mozdolovi tumanida Chalkovskiyda joylashgan 208 sotuk, ikkita yonma-yon tushgan haytek binoning umumiy kvadrati 200 kvadrat metr, ikki qavatdan iborat. Bu ana tashqaridan kiradigan to'pli garaj. Yani imoratga kirganimizda o'ng tarafimizda kuxna joylashgan. Bu общий санузел. Гостевая спальня. Bu binoda 5 ta xona bor, 5 ta sanuz bor. Birinchi qavatda gostevaya spalniyaning ichidagi sanuzga ko'rdinglar. Binoga kirib kelishda chap tarafda zal joylashgan. Hovliga chiqamiz. Imoratdan o'tib hovliga chiqiladi. Orqa hovliga. Orqa hovlida basen bor. Letniya kuxna. Bu joyda turetskiy hammom. Тени, санузел. Демек, биринчи қабатта ошхона, гостевая спальня, иккита санузел, зал бўлди. Энди иккинчи қабатга кўтарилабиз. Ҳовлида турецкий ҳаммом, бассейн, летняя кухня. 208 sotik maydonga tushgan hovli 5 ta xonadan iborat, 5 ta sanuzel. Binoning umumiy kvadrati 200 kvadrat metr. Bu mana xonalar joylashish tartibi. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda chap tarafda spalniy komnata. Alohida sanuzel. Ikkinchi qavat uchun mo'ljallangan o'quvchi sanuzel. Yana bitta spalniy komnata. И родительская спальня. Ичида санузел билан. Narxini ofisiyani yozib qo'yaman. Murojaat uchun telefonimiz 99856 7080. To'liq ma'lumot uchun bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.